Diqqat, O'zbekistonda dollari borlarga shoshilinch xabar. Bugun 8-noyabr kuni O'zbekistonda dollar kursida keskin o'zgarish ro'y berdi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 8-noyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 22.07 so'mga ko'tarilib, 12809 so'mni tashkil etdi. Rossiya rubli 0.29 so'mga ko'tarilib, 130.56 tiyin bo'ldi.